Assalomu alaykum do'stlar, akokalar, sizlar YouTube'da Uz Buxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Like bosganingiz yoki kommentariya qoldirganingiz uchun sizdan pul talab qilinmaydi. Yoki sizdan schotingizdan pul snimat qilinmaydi. Xo'sh, bugungi videoligimizda komplek fura narxini ko'rsatib o'tamiz. Volvo FH Euro 5 hamda Shimizu pritsep bilan birgalikda sotiladi. Tigach 2009-yil ishlab chiqarilgan, pritsep esa 2010-yil ishlab chiqarilgan. Holati a'lo, ishga tayyor texnika, Volvo Euro 5 Mega avtomat korobka 440 talik. Pritsepimiz Shimizu 100 kubalik 2010-yil ishlab chiqarilgan. Yurib turgan mashina holati soz holatda. Komplek ravishdagi narxi 42 ming dollar deyilyapti. Yana kelishiladigan joyi bor. To'liq ma'lumot uchun telefon nomer 33 bilan 286 0001 telefon nomeriga telefon qilib, bu komplek fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu komplek furamiz Andijon viloyatida. Sizlar bilan Uz Buxoro kanali admini O'tkir bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog'u salomat bo'ling.